Manzara akam bilan Qulosaga keldik qishda. Mana Xudo mana shu Burgut tog'iga chiqamiz bugun. Hozir. Mana shu manzaraga gap bo'lishi mumkin. Okey. Yo'q. Birinchi paxod. Juda chiroyli manzara. Manzara aka qatga kelib qoldi u yana. O'sha o'zimizni yaxshi ko'rgan manzilimizmi, lokatsiya? Suv kiyimlarda piknik qiladigan bo'pti-yu, akam. Mana o'qituvchini uyi. Ko'prikdan o'tamiz hozir. Mana o'qituvchini uyi. Mana ko'prik yoki. Oyog'ini tagiga ehtiyot bo'lib. Shu aka. Zo'r chiqyapti.